Mening ismim Nuriya. Odamlar meni ko'rganida ko'pincha jilmayib otib ketishadi. Ba'zilar mehr bilan qarashadi, ba'zilar esa ko'zlarini olib qochadi. Men esa o'sha nigohlarning ortida nimalar yashirinayotganini bilaman. Chunki men oddiy qiz emasman. Hayot meni ko'chaga olib chiqqan. Men kechqurunlar ko'chada yurib, ba'zida odamlar bilan gaplashaman, ba'zida esa shunchaki shamol ovozini tinglayman. Lekin ichimda har doim bitta savol bor, mening ham baxtim bormi? Bir kuni yana o'sha ko'chada sokin yurib ketayotganimda qarshimdan bir yigit chiqib qoldi. U boshqacha edi. Ko'pchilik erkaklar kabi men tomon shoshilmas, ko'zlari esa qiziqishdan ko'ra samimiylik bilan to'la edi. "Assalomu alaykum", dedi u jilmayib. Men biroz hayron qoldim. Chunki ko'p yigitlar ko'zimga tik qarashga ham jur'at etmasdi. Men asta javob qaytardim. "Va alaykum assalom. Ismingizni bilsam bo'ladimi?" dedi u. Men odatda o'zimni tanishtirishni yoqtirmasdim, lekin bu safar ichimdagi nimadir meni majbur qildi. "Nuriya", dedim past ovozda. Shu paytdan boshlab suhbatimiz boshlandi. U o'zini tanishtirdi, ismi Jahongir ekan. Oddiy yigit, ko'zlarida mehr. U mendan so'radi: "Nega har doim yolg'iz yuribsiz?" Men jilmaydim. Balki men yolg'izlikni sevaman. Balki yolg'izlik meni sevadi. Jahongir menga uzoq qarab qoldi. Keyin dedi: "Yolg'izlik hech kimni sevmaydi. U faqat odamlarni sindiradi. Siz esa sindirish uchun yaratilmagansiz." Bu so'zlarni eshitib yuragim beixtiyor qattiqroq ura boshladi. Keyingi kunlarda biz yana uchrashdik. U meni qo'rqmasdan tinglardi. Men unga o'zimning hayotim, orzularim, qo'rquvlarim haqida gapira boshladim. U esa sabr bilan eshitardi. Bir kuni men unga dedim: "Men kimmanligini bilasizmi? Men odamlar aytadigan fohisha qizman." U biroz jim qoldi, lekin nigohi o'zgarmadi. "Men sizni shunday qabul qilaman", dedi u, "chunki men sizning yuragingizni ko'rdim." Shu so'zlar meni larzaga soldi. Men ko'p marotaba odamlarning qoralashiga, haqoratlariga duch kelganman. Ammo ilk bor kimdir meni inson sifatida ko'rib, yuragimni his qildi. Men o'sha kecha uyga qaytgach, oynaga qarab dedim: "Nuriya, balki sen ham baxtli bo'lishga loyiqdirsan." Shundan keyin hayotim asta-sekin o'zgara boshladi. Endi ko'chaga chiqqanimda yuragimda qo'rquv emas, balki umid uyg'onar edi. Chunki men bilardim, endi men yolg'iz emasman. Men uchun hayotning eng og'ir lahzalari ortda qolgandek tuyulardi. Chunki endi yonimda Jahongir bor edi. U bilan uchrashuvlarim ko'chadagi sovuq shamollardan ko'ra issiqroq, odamlarning beparvo qarashlaridan ko'ra samimiyroq edi. Har safar uchrashganimizda men o'zimni boshqa Nuriya kabi his qilardim. Avval ko'chada yurganimda odamlarning nigohlaridan uyalardim, ba'zida o'zimni yashirishga harakat qilardim. Lekin endi ularning qarashlari menga uncha ta'sir qilmasdi. Chunki men bilardim, Jahongirning ko'zlari meni boshqacha ko'radi. Bir kecha biz uzoq suhbatlashib qoldik. U menga qarab dedi: "Nuriya, siz bilasizmi, men sizni ko'chada tasodifan ko'rib qoldim. Lekin yuragim aytadiki, bu uchrashuv oddiy emas edi." Men kulib qo'ydim. "Balki shundaydir. Balki bu taqdirdir." Shunda u qo'limni ohista ushlab dedi: "Men sizni biror ism yoki laqab bilan emas, qalbingiz bilan ko'rmoqdaman." Bu so'zlar meni larzaga soldi. Yuragimda ko'p yillardan beri qotib qolgan devorlar asta-sekin yemirila boshladi. Lekin baribir ichimda qo'rquv bor edi. Men unga dedim: "Jahongir, odamlar nima derkin? Ular meni allaqachon hukm qilishgan." U esa jiddiy qaradi. "Men odamlar emasman. Men seni tanladim. Sen meni eshityapsanmi? Men seni tanladim, Nuriya." Men shu on ko'z yoshlarimni tutolmadim. Chunki men hech qachon bunday so'zlarni eshitmagan edim. Shu kechadan keyin men o'zimni butunlay boshqacha his qildim. Endi kechalari ko'chaga chiqqanimda yuragimda qo'rquv emas, balki umid uyg'onar edi. Endi men fohisha qiz emasdim.
Men faqat Nuriya edim, oz yuragi bilan yashayotgan, sevishga va sevilishga loyiq inson. Vaqt o'tgan sari bizning uchrashuvlarimiz ko'proq bo'la boshladi. Har bir uchrashuv yangi orzular, yangi umidlar bagishlardi. Men hayotimda birinchi marta kelajak haqida o'ylay boshladim. Bir kecha men unga qarab dedim: Jahongir, men hech qachon bunday his qilmaganman. Balki men seni uchratganim uchun hayot menga ikkinchi imkoniyat bergandir. U jilmayib dedi: Balki Nuriya. Chunki sen mening hayotimdagi eng katta mo'jizasan. Shu so'zlardan keyin men bilardim, men yolg'iz emasman. Endi hayotimning ma'nosi bor edi. Jahongir bilan uchrashuvlarimiz tez-tez bo'lib turardi. Har safar men uni ko'rganimda yuragimda issiq bir tuyg'u uyg'onardi. Men endi o'zimni yolg'iz his qilmasdim. Lekin baribir hayot oson emas edi. Ko'chalarda menga qaragan odamlarning nigohi hanuz o'zgarmagandi. Ular meni ko'rganida pichirlashar, ba'zilari kulib, ba'zilari esa achchiq qarashardi. Har gal Jahongir yonimda bo'lsa ham ichimda bir og'riq sezilardi. Bir kuni men unga dedim: Jahongir, odamlarning gap-so'zlari sening qalbingni og'ritmayaptimi? U jiddiy qarab dedi: Menga sen muhim, Nuriya. Odamlarning so'zlari emas. Men seni ko'rganimda men uchun butun dunyo o'zgargandek bo'ladi. Bu so'zlar menga kuch berdi. Men bilardim, bu sevgini himoya qilishim kerak. Kunlar o'tib biz bir-birimizga yanada ko'proq bog'lana boshladik. U menga orzularimni so'rardi. Men esa ko'zimni yumib sokin ovozda javob berardim: Men oddiy baxtni xohlayman. Yana kimdir meni sevishini, menga mehr berishini, meni odam sifatida qadrlashini xohlayman. U qo'limni ohista ushlab: Sen bunga allaqachon loyiqsan, dedi. O'sha kechada men birinchi marta haqiqiy baxt nimani anglatishini sezdim. Chunki baxt ko'p boylikda ham, hashamatda ham emas ekan. Baxt seni tushunadigan, seni qabul qiladigan bir qalb ekan. Ammo ichimda yana bir qo'rquv yashardi. Balki bu orzular uzoq davom etmas, balki hayot yana meni sinab qo'yar. Bir kecha men oynaga qarab o'zimga sekin dedim: Nuriya, endi sening hayotingda yangi sahifa bor. Lekin uni yopib qo'ymaslik sening qo'lingda. Shu so'zlardan keyin men qaror qildim, endi men o'z taqdirimdan qo'rqmayman. Endi men o'zim uchun yashayman. Jahongir bilan uchrashuvlarimiz kundan kunga ko'payar, suhbatlarimiz esa yanada chuqurlashardi. Men endi o'zimni boshqa odamdek his qilardim. Chunki yillar davomida ko'nglimni ezib kelgan og'riqlar asta-sekin yo'qolayotgandek edi. Bir kuni Jahongir menga qarab dedi: Nuriya, sening ko'zlaringda men ilk bor umidni ko'ryapman. Lekin men bilaman, yuragingda hali ham qo'rquv bor. Men sukut qildim. U haq edi. Men sevgiga ishonardim, ammo odamlarning hukmi va o'tmishim hali ham ko'nglimda iz qoldirgan edi. Men unga sekin dedim: Jahongir, sen meni sevishing mumkin. Lekin odamlar hech qachon meni kechirishmaydi. Ular meni boshqa ko'z bilan qarashmaydi. U esa qo'llarimni mahkam ushlab dedi: Menga odamlar kerak emas. Menga sen kerak. Men seni qanday bo'lsang, shundayliging uchun sevaman. Uning so'zlari yuragimdagi muzlarni eritdi. Men ko'z yoshlarimni yashira olmadim. Chunki birinchi marta kimdir meni o'tmishim bilan emas, kelajagim bilan qabul qildi. Shu kundan keyin men ko'chaga chiqqanimda, odamlarning nigohlari menga uncha og'ir bo'lib tuyulmasdi. Men ularning qarashlarini his qilar, ammo endi ularning so'zlari yuragimga yetib bormasdi. Chunki men endi yolg'iz emasdim. Bir kuni Jahongir menga qarab dedi: Nuriya, men seni bu ko'chalardan olib ketmoqchiman. Men seni boshqacha hayotga olib o'tmoqchiman. Men hayron qaradim. Rostdan ham meni shunday hayot kutayaptimi? U jilmayib bosh irgadi. Agar sen xohlasang, albatta. O'sha kechada men oynaga qarab o'zimga dedim: Endi sening hayoting o'zgaradi, Nuriya. Endi sen faqat fohsha qiz emassan. Endi sen sevilgan, qadrlangan, o'z baxtini topgan ayolsan. Shu paytdan boshlab men hayotimning eng katta burilish nuqtasiga qadam qo'ydim.
Endi mening hikoyam faqatgina ko'chadagi qiz haqida emas, balki o'z orzulariga yetgan ayol haqida edi. Men Jahongir bilan tanishganimdan beri hayotim tubdan o'zgardi. Men ilgari o'zimni faqat ko'chadagi qiz deb bilardim. Odamlarning gap-so'zlari, nigohlari va hukmlari mening kimligimni belgilab qo'ygandek tuyulardi. Ammo endi bilaman, men ularning gaplari emasman. Men Nuriyaman. Jahongir menga ishonch berdi. U meni qanday bo'lsam, shundayligim uchun sevdi. Menga ko'p odam bermagan narsa berdi, mehr va ishonch. Bir kuni biz ko'chada yana uchrashdik. Shamol mayin esib, atrof jimjit edi. U menga qarab dedi: "Nuriya, sening 60ing seni belgilamaydi. Muhimi sening buguning va kelajaging. Men seni o'sha kelajakda ko'rishni xohlayman." Men qo'llarimni uning qo'liga qo'ydim. "Men qo'rqaman, Jahongir", dedim sekin. U jilmaydi. "Baxtdan qo'rqma, Nuriya. Chunki endi sen yolg'iz emassan." Shu so'zlardan keyin men butunlay qaror qildim. Endi men ko'chalarda yurib o'zimni fohisha qiz deb his qilmayman. Endi men yangi hayotga qadam qo'yaman. Uyga qaytgach deraza yonida turdim. Yulduzlar menga jilmayib qarayotgandek edi. Men o'zimga shunday dedim: "Nuriya, sening hayoting endi yangidan boshlanmoqda. Endi sen sevishga va baxtli bo'lishga loyiqsan." Shu kundan boshlab men hayotimni o'zgartirishni boshladim. Endi odamlarning nigohlaridan emas, o'z yuragimning ovozidan qo'rqmasdim. Chunki endi men bilardim, sevilgan ayol hech qachon yolg'iz emas. Va mening ismim Nuriya. Endi men shunchaki ko'chadagi qiz emasman. Men o'z taqdirini topgan ayolman.